Hammasi sizni borligingiz. Ke, bitta bitta ke. Dada, man mana sizni tabriklagani gul olib keldim. E, xotining olmagan gulni menga beryapsan. Sal farosating o'lik tug'ilgan erkak kishiga ham gul beraman. Lekin rahmat. Rahmat, bor o'rnina, rahmat. Tinchlikka bo'lsin-da. Xotin! Hammasi sizni borligingiz, ota. Otajon, davlatim, mana bu iPhone sizga. Ye, rahmat bolam, rahmat. Tinchlikmi, gullar, epxona beryapsan. Nimadir patas ish boshlagansan sen, ko'nglim chiydi. Oy, borimsiz-ku dada, hamma narsa siz uchun. Ye, rahmat, faxrlanaman. Bor, bo'ldi, boror, boror. Qayerga? Tahoratni buzdilar, qaytadan olib kelay. Hammasi sizni borligingiz, ota. Konsertlaring tugadimi? Ha, dada, ochavering. Qanisizlar? Hammasi sizni bor. Ye, стоп, стоп, стоп. Mashinani qayerdan olding deb so'ramoqchisiz-da? Yo. Sen boshqa qo'shiq aytishni bilmaysanmi? Tog'a haqida bilaman. Hammasi sizni borligingiz, tog'a, hammasi. Tushunarli. Sen bola meni asamni buzyapsan. Gul berding, telefon berding, o'zing minmagan mashinani beryapsan. Nimadir ayb ish qilgansan sen. Ko'nglim sezyapti. Nima ish qilding, ayt. Ha, yo'q, hech narsa qilganim yo'q. Bu sizni xursandchiligingiz uchun hammasi. Sizni yaxshi ko'raman, davlatimsiz-ku. Что-то не то да. Mana shu ko'rib turgan domingizdan ikki xonali uy sizga, dada. Стоп, стоп, to'xta. Sen uy beryapsan, moshin berding, gul berding, telefon, nima patas ish qilding? To'g'risini ayt. Davlatim. E, davlatingga sen to'g'risini ayt deyapman. To'g'risini aytsam, sizdan so'roqsiz kredit olib qo'ydim. Kredit? Ha, uy berdi, moshin berdi, gul, telefon. Mayli, men uchun-ku to'laymizda qancha kredit olding? Shu 5 milliard. 5 mi? O'g'lim, mana shu gitara nechi pul turadi mana shu? 500 ming. 5 5 milliard 500 ming. 500 ming nimaga? Mana.